Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarimiz. Sizlar bilan men yana psixolog Nafis Rahimovaman. Muxlislarimizdan ko'plab kelgan savollarning orasida juda ham ko'pchilikka tegishli bo'lgan va juda ham ko'pchilikni qiziqtirgan yana bir savol bor. Nega aynan qo'rqqan narsalarimiz tez amalga oshadi yoki yomon o'y-fikrlarni o'ylasam, mana shu yomon o'y-fikrlar tez amalga oshib ketadi degan savollar bor. Xo'p. Bu savolning javobini shunday izohlash mumkin. Tasavvur qiling, siz turgan joy va sizning yuqoringizda qanaqadir bir sizning har bitta fikrlaringizni yig'ib boradigan qanaqadir sef bor. Siz har safar mana shu fikrlarni aytganingizda yoki bu fikrlar haqida o'ylaganingizda o'sha yuqorida turgan sizning sefingizga har bitta fikr yoki har bitta hissiyotingiz yig'ilishni boshlaydi. Va qanchadir paytdan keyin bu moddiylashishni boshlaydi. Ya'ni deylik siz nimadir ekadigan bo'lsangiz, ildiz qadiydigan bo'lsangiz yerga va mana shu ildiz qanchadir paytdan keyin siz suv berasiz yoki siz unga e'tibor berganingizdan keyin u sekin unib o'sib chiqishni boshlaydi. Xuddi shunday, siz qaysidir fikrni o'ylagan paytingizda albatta o'sha biz aytgan tasavvuringizdagi sefingizga siz qandaydir fikrni ekasiz. Va bu borgan sari sizning energiyangiz orqali, sizning beradigan e'tiboringiz orqali kattalashib boraveradi. Va qanchadir paytdan keyin bu sizning moddiy hayotingizga, hozirgi fizik holatingizga kirib kelishni boshlaydi. Va mana shunday qilib fikrlar va har qanday orzular moddiylashadi. Bu nafaqat yomon o'y-fikrlarda emas, balki yaxshi orzularimizda ham. Lekin nimaga yaxshi fikrlardan ko'ra yoki bizning orzularimizdan ko'ra qo'rquvlarimiz tez amalga oshadi? Chunki biz nimadandir qo'rqib ketsak, bu shunchaki fikr ekanligini, bu shunchaki qo'rquv ekanligini o'ylamaymiz. Ya'ni buni shunchaki o'tkazib yubormaymiz. Bu fikrga biz yopishamiz va bu fikrga ko'proq kuch berishga harakat qilamiz. Va bu kuch natijasi, ya'ni bizning energiya kuchimiz natijasida bu bizning hayotimizda moddiylashadi. Aslında yaxshi fikr ham, aslında yomon fikr ham bu shunchaki fikr, ya'ni hech qanday quvvat yo'q. Qachonki biz unga e'tibor qaratganimizdagina bu quvvatga aylanadi. Ya'ni siz mashina olish haqida, sotib olish haqida to'xtovsiz o'ylashingiz va bunga yaxshi energiya berishingiz bilan aslida mashinada avariya bo'lishni to'xtovsiz o'ylashingiz farqi yo'q, ikkalasi bir xil. Borliq bu ikkita savollarga bir xil javob beradi. Faqatgina siz qaysiga ko'proq e'tibor berishingizga bog'liq. Qachonki biz qo'rqib ketgan paytimizda juda ham bizda katta energiya ajraladi va bu qo'rquvingiz kattalashadi. Bu qancha kattalashsa, endi bizning hayotimizga kirib kelishi shuncha osonlashadi. Xo'p, sizni qanday qo'rquvlar qiynaydi? Albatta bizga murojaat qiling. Rahmat.